yonida esa PFL mas'ul xodimi Zohir Akromxonov. Zohir, mana shu kubok Paxtakor jamoasiga topshiriladi. Bu o'tgan yilgi kubokmi yoki yangi? Avvalambor, bu yilgi chempionatimizni juda ham ko'tarinki ruhda yakunlayotganimizdan juda ham mamnunligimizni ta'kidlab o'tmoqchiman. Bu mazkur sovrin, mazkur kubok 2020 yilgi O'zbekiston chempioni uchun maxsus yasattirildi. Ya'ni bu o'tgan yilgi emas, balki yangi yasalgan kubok ekanini ta'kidlab o'ta olaman. Demak, bu aynan Paxtakor jamoasida qoladi yoki ko'chma kubok bo'ladimi? Bu Paxtakor jamoasida qoladi. Joriy yilgi O'zbekiston chempioni sifatida ularni tarixiy muzeyidan o'rin egallaydi. Mana Paxtakor jamoasini taqdirlashni bir ozdan so'ng ko'ramiz, qadrli do'stlar, lekin yana ikki jamoani alohida qayd etish kerak, e'tirof etish kerak. Nasaf musobaqada bronza kumush medallarini qo'lga kiritayapti. Ro'ziqul Berdiyev shogirdlariga qoyil qolish lozim. Yosh tarkib bilan qarshiliklar musobaqada ikkinchi bo'lishdi. Uchinchi jamoa esa AGMK. AGMK ham o'ziga yangi tarix yaratib, birinchi bor bronza medallarini qo'lga kiritayapti. Mana shu jamoalarning taqdirlash qanday bo'ladi? To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, Nasaf jamoasi ham, AGMK jamoasi ham 2020 yilgi mavsum juda ham ko'tarinki ruhda o'tkazishdi va medallarga haqli ravishda ega chiqishdi. Ushbu jamoalar uchun ham o'zimiz yurtimizda maxsus medallar yasattirildi. Ushbu jamoalarga ham taqdim etiladi va jamoalar tantanali taqdirlash marosimida o'zlarini futbolchilariga berish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Albatta, bu juda ham bir mas'uliyatli, chiroyli jarayon, chunki yil davomida mehnat qilgan yigitlarni e'tirofi bo'lish kerak. Qadrli do'stlar, bizdan uzoqlashmang. Mana bu kubokning egasini bir ozdan so'ng ko'rasiz. Chempionlar hozir stadionga chiqib kelishadi va kubokni boshlari uzlab baland ko'tarishadi. Bizdan uzoqlashmang deb qolamiz. Rahmat.